Qozog'istondagi Uyg'urlar mamlakatning bergan mumkinchiligidan foydalanib, ona tilida bilim berayotgan ustoz muallimlarni taqdirlash murosimi o'tkazdi. Qozog'iston Uyg'urlarning Cumhuriyetlik Etno-madaniyat markazi jamiyatlik birlashmasi Qozog'iston bo'yicha o'tkaziladigan muallimlar kuni munosabati bilan Cumhuriyetlik do'stlik uyida o'qitish Uyg'ur tilida yurgizilayotgan maktablar bilan hamkorlashish shtabi, ya'ni ona tilikilik markazi bilan birlikda muallimga madhiya nomli tantanalik murosim o'tkazdi. Bu murosimga Qozog'iston bilim idoralari vakillari, Olmuta shahri va noyalardagi o'qitish Uyg'ur tilida yurgizilayotgan maktablarning mudirlari, ularning o'rinbosarlari, muallimlari, peshqadam ustozlar, Uyg'ur milliy ma'rifining jonkuyarlari hamda ziyolilar qatnashdi. Ma'lum bo'lishicha, Dunyo Uyg'ur qurultiyi Xitoy Kompartiyasining 20-qurultiyi ochilish arafasida bayonot e'lon qilib, Xitoyda 3-navbat huquq tutish aniq deb qaralayotgan Xitoy rahbari Shi Jinpingning Uyg'urlarga qaratgan siyosatini ko'zdan kechirishga chaqirgan. Bayonotda ta'kidlanishicha, Dunyo Uyg'ur qurultiyi raisi Dolqun esa buningdan 12 yil burun Shi Jinping Xitoy Kompartiyasining bosh sekretarlik vazifasiga o'tirganda hech kim uning Uyg'ur xalqiga bunchalik ko'p azob oqibat ham vahshiyliklarni soladiganligini ko'rib yetmaganligini bildirgan. Bayonotda navbatda xalqaro jamiyatning Xitoy hukumatining Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarga yurgizayotgan bostirish siyosatini insoniyatga qarshi jinoyat ham irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilganligini ta'kidlagan. Germaniya Federatsiya axborot idorasining boshlig'i Germaniya Federatsiya parlamentidagi yillik ochiq isbot anglash yig'inida Germaniya siyosiyonlari va savdogarlarni Xitoy bilan aloqa qilganda bak sodda bo'lmaslikka ogohlantirib, yer sharida qad ko'tarayotgan mustabid Xitoyning tahdidiga diqqat qilish kerakligini aytgan. Yig'inda Federatsiya axborot idorasining boshlig'i Kahil, harbiy razvedka idorasining mudiri Martin Rosenberg va davlat ichi axborot ishlariga mas'ul bo'lgan asosiy qonunni qo'g'dash Federatsiya idorasining boshlig'i Thomas Haldenwang bilan birlikda yuqorqi fikrni o'tirg'a qo'ygan. 3 istixborot organining boshlig'ining hammasi isbot anglash yig'inida Xitoy elib kelgan tahdid haqida alohida ogohlantirib, Germaniya va Rossiyaning navbatdagi vaziyatini muzokara qilgan. Angliya parlament a'zolarining bildirishicha, Angliyadagi eng yuqori darajali diplomatlarning biri Xitoyning Manchesterdagi konsulxonasining sirtidagi namoyishchilarga qaratilgan zo'ravonlikqa qatnashgan. Angliya parlament a'zosi Alicia Kearns 18-yil Avom palatasida parlament a'zolariga biz Xitoy bosh konsulining lozunkalarni yirtib, tinch namoyishchilarni qo'g'ilganligini ko'rdik degan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi bo'lsa, zo'ravonlarning Xitoy bosh konsulxonasiga besib kirib, elchixona xodimlarining bexatarligiga daxl-tarz yetkazganligini aytgan. Lekin Xitoyning bayonoti naq maydon sin ko'rinishlari va yerlik soqchilarning bayonotlari bilan zid. Ayni vaqtda namoyishchi hujumga uchirganda soqchilar uni konsulxona darvozasining ichidan so'rab chiqishga majbur bo'lgan. Egilishicha, Angliya Tashqi ishlar ministrligi Xitoyning Angliyadagi muvaqqat bosh elchisi Yang Xiaoguangni chaqirib, uningdan Manchester konsulxonasidagi voqeani tushuntirishni talab qilgan. Yaponiya taratqullarining xabar qilishicha, Yaponiya bosh ministri Fumio Kishida shanba kuni Avstraliya ziyorati jarayonida bosh ministr Albanisi bilan Xitoyning tez suratda kuchayayotgan harbiy kuchiga taqobil turish uchun ikki davlat mudofaa hamkorligini qanday kuchaytirishni muzokara qiladi ekan. Egilishicha, bu yil 1-oyda Fumio Kishida va ayni vaqtdagi Avstraliya bosh ministri Scott Morrison tarixiy Avstraliya-Yaponiya mudofaa o'zaro ziyorat kelishimi deb atalgan bir kelishim imzolagan. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron Parijdagi cho'ng masjidning 100 yilligini tabriklash faoliyatiga qatnashdi. Macron Fransiyadagi musulmonlarga o'chmanlik va ishonmaslikka yo'l qo'ymaydiganligini aytdi va bir taraf fransuzlar, yana bir taraf musulmonlar deydigan bir ish yo'q dedi. Xabar qilinishicha, Macron Parijdagi cho'ng masjidning boshlig'i Keymus Hafizga Fransiyaning eng oliy davlat medali deb qaralgan sharaf medali taqdim qilgan.